Hammaga assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Mana Data o'quv markazi ochilganidan buyon o'quv markazimizda videomontaj kurslari davom etib kelyapti. Ochilganimizga 1.5 yil bo'lishiga qaramasdan biz haligacha Xorazm bozoridagi ish mehnat bozoridagi kadrlarga bo'lgan, ya'ni media soha kadrlarga bo'lgan talabni 100% qondira olmadik. Shuning uchun ham hozir o'quv markazimizdan juda ham ko'p ish beruvchi tashkilotlar, media studiyalar va televideniyalar operator montajyorini haligacha so'rashadi va shuning uchun ham biz talabdan kelib chiqib o'quv markazimiz aynan videomontaj kursi bo'yicha maxsus guruh tashkil qilishga qaror qildik. Bor yo'g'i bitta guruh va 10 nafar o'quvchini 3 oy davomida operator va montajyor sifatida aynan ish beruvchi tashkilotlar uchun maxsus tarzda ularni talabidan kelib chiqib tayyorlab beramiz. Agar siz haligacha media sohaga qiziqsangiz, ammo qayerda qanday qilib nimadan boshlab o'rganishni bilmasangiz, siz uchun ajoyib bir imkoniyat. 3 oylik o'qish davomida Premiere Pro montaj dasturida montaj qilishni, videolar tahrirlashni, umuman istalgan turdagi klip, kino, to'y, reklama roliklar animatsion roliklar ishlashni o'rganasiz. Bundan tashqari 2-chi oyda operatorlik mahorati, har xil turdagi kameralarda kadr bilan ishlash, obyekt bilan ishlashlar o'rgatiladi. 3-chi oyda esa After Effects programmasida animatsiyalar berish va post productionga tayyorlash o'rgatiladi. 2-chi oyni o'zida o'quv markazimiz o'zida va boshqa media studiyalarda o'quvchilarimiz uchun tajriba orttirish imkoniyatini ham yaratib beramiz. O'quvchilarimiz 3 oylik kurslarimiz tugatgandan so'ng 100% ishga joylashi kafolat beramiz. Videomontaj bo'yicha maxsus kursga yozilish uchun hoziroq administratorlar bilan bog'laning va suhbatga yoziling.